Assalomu alaykum. Abituriyent bilan suhbat ko'rsatuvining eksklyuziv soni va bu galgi mehmonimiz bir marta Target maktabida oyning eng yaxshi o'quvchisi stipendiyasini qo'lga kiritgan Quddusbek bo'ladi. U bilan bugun yaxshi o'qish sirlari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum Quddusbek, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xo'p, taklifimizni qabul qilganingiz uchun rahmat. Ochig'i, Targetdagi eng faol o'quvchilardan yana birisiz va o'sha stipendiya haqida ham bugun gapirib berasiz. Undan oldin o'zingiz haqingizni qisqacha tanishtirsangiz. Xo'p, albatta. Men Yo'ldosh Qunsbek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanidan kelganman va hozirda Target International School'da 2-A guruhi IELTS gruppada ta'lim olib kelmoqdaman. Xo'p, hammaga beradigan savolimni sizga ham beraman. Targetni qanday topgansiz va nima uchun Targetda o'qish qaroriga kelgansiz? Albatta, men oldiniga IT va SMM bo'yicha biroz qiziqishlarim bo'lgan va mana shu bo'yicha o'zimga bir o'quv markazi, mana shunday bir ta'lim oladigan bir dargoh qidirganman va bir qancha joylarga kirib ko'rganda Targetni atmosferasi va undagi mana shu muhit eng asosiysi oldiniga ingliz tilini o'rgatgan holda chet elga mana shu bo'yicha tayyorlashi meni o'z e'tiborimni tortgan va mana shu yerda o'qishga qaror qilganman. Va albatta eng avvalo ingliz tilini o'rgangan holda keyinchalik mana shu sistemani yo'lga qo'yib chet elni nufuzli universitetlarda mana shu bo'yicha ta'lim olishni tanlaganman. Xo'p, yaxshi o'qiganingiz uchun stipendiya ham berishgan sizga. Bevosita o'zim ko'rganman buni. O'shandagi taassurotlar. Maktabda stipendiya olish qanchalik? Albatta bu bir hali o'zim tengi yoshda his qilib ko'rmagan narsa desam bo'la qolmas. Sababi buni olayotganda ham o'zim juda ham hayron qolganman. Sababi yaxshi o'qish evaziga pul to'laydigan joyingizdan pul olish qanaqadir bir g'alati. Va lekin mana shunga yarasha bir ajoyib hissiyoti bor. Albatta, lekin bu faqatgina bilim bo'yicha berildi deb aytolmayman. Sababi bu yerda biz biznes bo'yicha ham ta'lim olamiz va bir qancha yo'nalishlar bo'yicha bu yerda ta'lim olib kelganimizdan keyin mana shu sohalarda yetakchilik qilganligimiz uchun mana shu stipendiya bizga taqdim qilindi. Albatta, bundan oldin case study'lar bo'ldi, undan oldin biznes bo'yicha ham bir qancha tadbirlarda qatnashganimiz mana bunday faolligimiz uchun menga berildi deb o'ylayman albatta. Xo'p, keling endi bevosita sizni biroz bir tarixingizga yuzlanamiz. Nimalarni ko'rdingiz? Qanday qilib bu yerlargacha kelib qolyapsiz? Xo'p. Demak, qayerdan boshlashni bir ikkilanyapman. Sababi hayotda har xil joylarda ko'rdim-da. Misol uchun chekka bir qishloqning bir maktabida o'qib, u yerdagi atmosferadan mana shunday joylargacha yetib kelish bir qancha qiyinchiliklarni o'z ichiga olgan. Albatta, oldiniga faqatgina maktabdagi a'lo baholarim bilan ota-onamni xursand qilib yurgan bir bola edim. Va oradan bir necha kunlar, oylar, yillar o'tgandan keyin albatta IT va SMM bo'yicha qiziqishlarim yanada ortib borib, sayt ochishga qiziqib qoldim. Demak, keyin internetda Google'da o'zimni saytlarimni ochishni va odamlarga xizmat ko'rsatishni xohladim. Va mana shu bo'yicha men Yoshlar ittifoqiga kirib bordim. Yoshlar ittifoqida press klub bo'yicha sardorlik qilib, tumanimizda qandaydir bir faol yoshlar orasida o'zimni bir sardordek his qilib, mana shu atmosferada katta bo'ldim va to'xtang, hozir saytni ochgansiz, keyin uni Yoshlar ittifoqiga sotganmisiz, nima bo'lgan? Yo'q, men sayt ochishni o'rganib, Yoshlar ittifoqiga kirib borganman va u yerda press klub yo'nalishi bo'yicha, ya'ni media sohasi bo'yicha u yerda xizmat ko'rsatdim. Va bu o'zim tengi yoshlar bilan birgalikda mana shu media sohasini Yoshlar ittifoqini yoritish bo'yicha xizmat qilganmiz. Albatta, mana shuning ortidan eng birinchi, eng katta yutuqlarimdan bo'lgan Surxondaryoga tekin xalqaro lagerga yo'llanma yutib olganman. Bu ota-onamga ham juda ham ma'qul kelgan va meni qo'llab-quvvatlab, bundan buyog'iga ham yuksak marralarga erishishimga ishonch bildirib, keyin bu Yoshlar ittifoqidagi olgan tajribalarim, taniqli jurnalistlar bilan ko'rishganlarim menga bir tarafdan juda ham katta plus bo'lgan. Sababi televideniyaga ishga taklif qilishgan va bu yerda o'zimni ish faoliyatimni biroz bo'lsa ham davom ettirib, mana shu yerda o'z ish faoliyatimni boshlaganman. Televideniya sizga qanaqa saboq berdi? Nima oldingiz u yerda? Albatta, bu yerda bir qancha yaxshi va yomon narsalarni o'rgandim. Sababiki, televideniyada har doim ochiqchalik ko'zga ko'rinavermaydi albatta. Mana shu narsa menga sal jig'imga tegan va men qoralaydigan narsa. Shuning uchun ham televideniyadagi faoliyatimni hozir kunga kelib tugatganman. Lekinki, yaxshi nutq egasi bo'ldim va qandaydir bir tengqurlarimga nisbatan dunyo qarashim kengaydi deb aytsam, bo'lara bo'lmaydi albatta. Sanab bera olasizmi, u sizga 3 ta nima berdi? Va siz yomon ko'radigan 3 ta jihat u yerdagi. Demak,
men ham yaxshi ham yomon tarafga qo'sha oladigan bir narsa bu atmosfera. Sababiki ish joyida har xil insonlar bo'ladi. Sizni xarakteringizga mos va sizni tushunadigan insonlar bo'lishi mumkin va sizga teskari bo'lgan odamlar ham albatta topiladi. Demak, ikki tarafga ham mana shu narsani qo'shgan bo'lardim, atmosfera. Ikkinchi plus tarafi bu notiqlik. Uchinchi plus taraf bu dunyoqarash kengligi, kengayishi. Demak, negativ tarafga keladigan bo'lsak, xo'sh. Albatta, hozir ta'kidlab o'tganim, dunyo siz ko'rganchalik emas. O'sha zamonaviy balandparvoz gaplar. Zamonaviy oyna deraza orqali ko'rayotgan narsalaringizni hammasi ham siz ko'rganchalik emas. Mana shu narsa bir qancha meni jig'imga tegan va haqiqiy bir o'zbek nomiga dog' tushiradigan narsa bo'lganligi uchun ham mana shu faoliyatimni tugatishga to'g'ri kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Mana sizning taklifingizcha qanday qilib shundan qutulish mumkin? Ya'ni o'sha balandparvoz hoja ko'rsin ishlardan. Televideniyada bevosita. Albatta, bu narsaning eng asosiy yechimi deb men o'ylaymanki, yoshlarni to'g'ri yo'lda tarbiyalash kerak. Sababi ko'p harakat qilganman o'zimdan katta insonlarga ularning fikrini o'zgartirish kerak. Yo'q, naqa emas. Naqa bu bunday qilsak to'g'ri bo'ladi. Odamlarga yoqadi degan narsani albatta ular inkor qilib ketishgan har doim. Sababi yoshlar, yosh katta insonlar uje ularni miyasida nima deydi? Fikr joylashib qotib qolgan. Siz uni o'zgartirishingiz qiyin bo'ladi, lekin yoshlarda hali bir aniq bir fikr jam bo'lgan emas. Sababki men misol uchun televideniyaga borishdan oldin uni zo'r deb o'ylaganman, lekin borganimdan keyin u bo'yicha negativ fikrlar paydo bo'lgan, lekin kattalarda bunday emas. Sababki ular o'zining dunyo qarashiga va o'zining fikriga ega. Demakki, hozir biz yoshlarni to'g'ri yo'lga yo'naltiradigan bo'lsak, albatta, ko'p marta aytilgan gaplardan bu o'z yechimini topadi deb o'ylayman albatta. Sababi yosh katta insonlarni bu dunyo qarashini o'zgartirish tog'ni igna bilan qazishdek gap. Aha. Siz bevosita Qoraqalpog'iston Respublikasida aynan televideniyada ishlagansiz, to'g'rimi? Albatta. Xo'p. So'z erkinligi qaysi darajada? Deylik, Toshkentda gapirishingiz mumkin bo'lgan gapni ayta olishingiz mumkin qisman. U yerda qanday? Bu yerda albatta yashirmayman. Ssenariy beriladi, mana shu bo'yicha gapirasiz. Aha, endi chiqib ketamiz. Chiqa olmaysiz. Yoki bo'lmasa o'zingiz ssenariy yozib berasiz, uni ko'rib berishadi va hamma joyi qora ruchka bilan chizilgan holda sizning qo'lingizga keladi. Uyog'iga yana. Aniq bir muammolarni ko'rsatish mumkinmi? Yo'q, deyarli yo'q. Muammolar emas, muammo-yu, lekin yechimi topilgan muammolarni ko'rsatish. Ajoyib. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Bizni jurnalistika, umuman media sohasi hozir ommaviy axborot vositalari 4-chi hokimiyat darajasiga ko'tarila oldimi? Yo, bu faqat og'izda qolib ketyaptimi hali ham? To'laqonli ravishda ko'tarila oldi deb ayta olmayman. Sababi bilamiz, hozirgi kunda ham YouTube'da misol uchun ko'p kuzataman-da, siyosat boshqa narsalarni ko'p tahqiq qilib chiqadigan yoshlar bor, lekin ular qandaydir bir 10-15 ta zo'r videolarni chiqaradi-yu yo'qga qandaydir ham bir yo'q qolib qoladi. Bu qandaydir o'yinmi yo boshqa narsa, buni bilmadim, lekin albatta men rivojlanayotgan deb aytishim mumkinki, lekin rivojlanib bo'ldi deb ayta olmayman. Xo'p, buni rivojlantirish uchun sizning tavsiyalaringiz, takliflaringiz? Albatta, lekin bu narsaga men o'zimning fikrimni bildirishim mumkin, lekin taklif menimcha qo'limdan kelmaydi, sababi hozir bu narsa bo'yicha ancha chekinganman va hozir u yerda qanday atmosfera, qanday jarayon, nimalar bo'lyapti, uncha yaxshi xabarim yo'q. Shunchaki men hozir o'sha derazalar ortidan kuzatayotgan bir oddiy bir insonman. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Qachondir kimnidir qattiq tanqid qilganmisiz? Aynan mana shu jurnalistikadan kelib chiqqan holda. Jurnalistik qobiliyatlar deylik, ish. Ko'p tanqidlar bo'lgan, lekin bu narsalar o'zimizni xodimlar bilan, o'zimizni ishchilar bilan birgalikda bo'lgan, lekin televideniya orqali bu narsani olib chiqqan emasman. Lekin o'zimga nisbatan ko'plab tanqidlarni eshitganman va ko'plab tanqidlarga chidab, o'z dosh berib kelganman. Sababiki jurnalistika o'zi shunaqa soha ekanda, ko'p jurnalistlar bilan gaplashganimda shunday qiynalib ketasiz, hattoki hammasini tashlab qo'l siltab, ming ko'p pul beradigan bo'lsa ham ketib qolgingiz kelardi. Sarvar Bahadirov bilan bo'lgan intervyularda ko'p eshitganman, lagerlarda mana shu inson bilan ko'p o'tirganmiz. O'shanda u inson aytardi, men hozir markaziy studiyada kelib, u yerda jurnalistik nima
boshlovchilik qilishimgacha bo'lgan jarayon shunchalik qiyin bo'lgan. Sababi men yozgan ssenariyni, kechasi bilan uxlamasdan yozgan ssenariyni qandaydir bir mendan ko'ra duduqlanib gapiradigan inson qo'liga topshirardi va mening ssenariyimni dabdala qilib televizionga olib chiqardi. Mana shu menga alam qilardi endi. Rostdan ham shunaqa men u inson darajasidagi ishda, u inson darajasidagi bir televizionda ishlamagan bo'lsam-da, lekin o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'lgan. Zo'r. Xo'p. Televideniyadan tashqari ommaviy axborot vositalari bor, deylik internet, ijtimoiy tarmoqlar. Bularda televideniyaga nisbatan so'z erkinligi biroz yaxshiroq. Bemalol blogerlar istalgan so'zini ayta olyapti. Siz aynan ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqish qilganmisiz? Qachondir kimgadir yoki hali ham qilasizmi? O'zingizda shaxsiy blogingiz bormi? Deylik bevosita hukumat vakillariga yoki deylik boshqa davlat organlari xodimlariga nisbatan yaxshi ishlamayapsan degan bir mazmundagi chiqishlaringiz bormi? Yo'q, albatta ijtimoiy tarmoqlarda bunday chiqishlar umuman qilmaganman, faqatgina televideniya orqali bo'lgan. Niyat bormi? Niyat bu oldindan bo'lib kelgan narsa, lekin bu narsa menimcha jurnalistikaga yoki tanqidga qarshi bo'lmaydi. Ilmiy yoki bo'lmasa bloglar orqali qilishim mumkin. Tanqid qilishganda ko'pincha o'sha hukumat vakillari tomonidan, rasmiylar tomonidan shunaqa javob keladi, ya'ni tanqidni qilganga yarasha, muammoni ko'rsatganga yarasha taklifini ham qilinglar deyishadi. Bunga mening bir javobim bor. Ya'ni agar biz muammoni ham topsak, taklifini ham kiritsak, unda sizlarga nima keraklar bor degan bir mazmunda javobim bor. Siz qanday qaraysiz bunga? Albatta, bu mutlaqo to'g'ri gap, sababki u yerda o'tirgan har bir inson o'zini pozitsiyasiga, o'zini qilishi kerak bo'lgan skriptiga ega. Albatta mana shular doirasidan chiqmagan holda mana shu narsalarni amalga oshirib, O'zbekistonga o'zini hissasini qo'shish kerak albatta. Lekin albatta qo'shnilar ichidagi insonlar juda ham ko'payib ketgan va mana shu uchun ham hozirda biz teng yoshlar chet elda o'qish uchun har doim shaylanib, mana shu yoqda tayyorlanishga oshiqyapmiz. Bevosita so'z erkinligi haqida gap ketganda, bizda hozir gapirish mumkin bo'lgan mavzular juda ham ko'p. Ko'p narsani gapirish mumkin, muammolarni. So'z erkinligining maksimal darajasiga yetishimiz uchun qancha muddat kerak deb o'ylaysiz? Deylik Amerikadagi kabi. Albatta, gap muddatda emas, gap harakatda. Albatta, yoshlarimiz, masalan, biz tengi yoshlar harakat qilib, masalan, siz u menga o'xshaganlar rivojlanishni xohlaydigan yoshlar ko'paysa, albatta bu shunchalik tez bo'ladiki, hatto ko'z ochmaguncha bu narsa o'tib ketishi mumkin. Lekin balandparvozlik bilan davom etaveradigan bo'lsak, xuddi avvalgidek o'sha eskilikdan qolib ketgan tizimda davom etaveradigan bo'lsak, menimcha hali ancha yurishimiz kerak. Lekin albatta, lekin siljish bo'lyapti. Yo'q emas, albatta o'sish bo'lyapti. Mana shu narsalar sekin-sekin chekinyapti va menimcha agar shu borishda ketadigan bo'lsak, mana shu tempda ketadigan bo'lsak, ko'p yurmaymiz. Albatta, natija yaqin. Gap bo'lishi mumkin emas. Xuddi mana shu mavzuni keling targetga bog'laymiz. Targetda so'z erkinligi bormi? Albatta, so'z erkinligi. Mana men gapiryapman. Mana men siz gapiryapsiz. Albatta, o'quv markazi bunday gaplarni aytish ham bir g'alati tuyulgandek, hozirgi holatimiz ham bir so'z erkinligining isboti bo'ladi. Undan tashqari ko'plab misol uchun o'qituvchilar bilan yoki bir yordamchi o'qituvchi assistentlar bilan muammolar bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri bezachalikka murojaat qilib, unga o'zimizning takliflarimizni kiritish huquqimiz bor. Albatta, har doim nimadir muammo bo'lsa, har doim direktorning o'ziga oldiga kiramiz va mana shuni hal qilishga harakat qilamiz. Keyingi maqsadlar qanaqa? Albatta, yaqin kunlar ichidagi eng oliy maqsadlarimdan bo'lgan Amerikada Massachusetts shtatiga yaxshi universitetlardan birida o'qish. Bu yerda hozir bir ikkita variantlar bor, albatta ularga tayyorgarlik ko'rib turibmiz. Nima uchun aynan Amerika? Qanday sehrli diyor, qanday go'zal imkoniyatlar makoni, undan tashqari. Albatta, hamma aytadi orzular mamlakati. Eng nimasi, o'zi Amerikani tarixiga yuzlanadigan bo'lsak, qullar tarafidan qurilgan, yashash oson bo'lgan mamlakat. U yoqdagi atmosferani ko'rgim keladi, u yoqdagi insonlar, u yoqdagi dunyoqarash, u yoqdagi tizim, u yoqdagi siyosat hammasi o'ziga tortib, o'ziga qana kel, men seni kutyapman degandek har doim qarash qiladi. Deylik, bordingiz, ko'rdingiz, hammasi sizga yoqdi, keyinchi? Uzoq muddat qola olmasligim aniq. Sababi O'zbekistonda tug'ildim.
O'zbekistonni yaxshi ko'raman. Ming kamchiliklari bo'lsa ham, ming boshqa joylari bo'lsa ham, men uchun mukammal yurt, mukammal diyor, mukammal tarix. Bu yerda nimadir qilmoqchiman men. Ha, albatta. Amerikani Amerika bo'lishigacha qilgan insonlar harakatini O'zbekistonda O'zbekiston bo'lgunicha qilishga harakat qilaman va va'da beraman bu narsaga. Eng yuqori, eng katta plandagi maqsadlaringiz qanaqa? Yuqori darajadagi. Albatta O'zbekistonning tarixini yaxshi ko'raman. O'zbekiston tarixini o'qish va undagi insonlar bilan tanishishni juda ham yaxshi ko'raman. Albatta juda ham ko'p maqtanishga arzigan shaxslar bor. Mana shunday insonlardan biri bo'lib O'zbekiston rivojlanishiga hissa qo'shish va o'zimning shaxsiy hayotim bo'yicha yozilgan kitobimni chiqarish. Ajoyib. Sizga omad tilayman. Yaxshi o'qing va maqsadlar sari shaxdam qadam bilan to'xtamang. Tashrif uchun rahmat. Rahmat, o'zingizni taklifingiz uchun ham rahmat. Bunday suhbatlarni ko'p qilamiz degan umiddaman.